Do'stlar, Afruskada yana toza yangilik. Assalomu alaykum, opa. Assalomu alaykum, salomatmisiz, hurmatli obunachilar? Sizlarga dim zo'r yangiliklarimiz keldi. Mana buni ko'ring, chiroyliligini. Oyog'imda ham bitta ko'rsatib yuboring turishini. Pekin фабричный bular hammasi. Turishlarini ham qarang, juda chiroyli variantda, кожа lari ham натуральный. Pekindiki hammasi mana shu qator pekin фабричный. Mana bularni ko'rsatamiz. Necha so'mdan boshlaydi bular? Buni narxi 120 mingdan. Mana bularni 100dan qo'yib beraman. 100 ming so'mmi? Sizni obunachilaringiz uchun atak 100 000 so'mdan ham zo'r bahoda. Uch xil variantda bor. Keyin mana buni ko'rsatamiz. Сеточный varianti keldi, qizlarjonlar. To'rt xil расцветка da kelgan. Bularni ham juda chiroyli narxda, 99 mingdan qo'yib beraman, kelaverasizlar. Ikkita olganga плюс bonus qilib ham beraman. Mana shu qator hammasi pekin фабричный. Mana bularni ham ko'rsatamiz. Bularni 100 mingdan qo'yib beraman. Obunachilar bo'lsa bo'lsin, shu xalqqa bo'lsin, 100 mingdan kelib olib ketaverasizlar. Расцветка si uch xil: qora, коричневый, oq расцветка da kelgan. Loro Pianalarim kelgan. Loro Pianani коробка dokumentli, juda ko'pchilik biladi, original narsa, lyuks kopiya ina. Сетка xilidan yozda ham kiyib bo'ladi. Bular 200 mingdan qo'yib beraman. Mana bu qator сплошной скидка da, 80 mingdan tanlab olishga kelaverasizlar. Chanellarimiz bor. Xudo xohlasa, kelgan odam o'ziga kerakli Yana narsani zo'r oladi. Bonusingizni ayting, yana zo'r bonusdan. Yana zo'r bonusi, mana bu tarafda Hermesni qo'yib beraman 60 mingdan tanlab olishga. Hermeslarni hamma biladi, bu ham корейский. Bularni 50 mingdan qo'yib beraman, бабочка larni. И mana bu сеточный борцовка chalarimni 80 mingdan qo'yib beraman. 80 000 so'm. Oqi ham bor, qoshligi, qoshsizi ham bor. Kelaverasizlar, manzillarni hozir ko'rsataman, do'stlar. Manzillar yine ko'na trenni yoni bo'ladi. Telefon Bo'ldi, çalan bo'ldi. yanından doğru girasizlar yine. Olsin, Afruska degan kovush. do'konimiz.